Rossiya va Shimoliy Koreya o'rtasidagi harbiy yordam to'g'risidagi kelishuv tafsilotlari ma'lum bo'ldi. The Korea Herald nashri tomonidan taqdim etilgan ma'lumotlarga ko'ra, Rossiya Ukrainaga qarshi urushda qo'llab-quvvatlashi evaziga Shimoliy Koreyaga yiliga 600-700 tonnagacha guruch va askarlar uchun 200 million dollar to'lashni va'da qilgan. Shuningdek, kelishuv Pxenyanga kosmik texnologiyalarni o'tkazish va Koreya yarim orolida harbiy mojaro yuzaga kelgan taqdirda Rossiyadan ehtimoliy yordam ko'rsatishni ham nazarda tutadi. Agar prezidentlik saylovida Kamala Harris g'alaba qozonsa, Donald Trump saylov natijalarini tan olmasligi mumkin. Biz bunga tayyor bo'lishimiz kerak. Trumpning milliy xavfsizlik bo'yicha sobiq maslahatchisi Jon Bolton. G'azo sektorida davom etayotgan urush davomida kamida 182 nafar jurnalist halok bo'ldi. Al Jazeera nashri.